Assalomu alaykum, hurmatli o'rtoqlar. Mana Qo'qonda Shampur kabob ochilyapti. Kelaverasizlar. I've been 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 I've been been I've been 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 I've Hop, o'rtoqlar, mana o'zlaring свежий pishirib turib, mana shu yerda o'zlaring свежий pishirib, mana bemalol o'tirib yesalaring bo'laverar ekan, mana. Keyincha sovib qoldi degan gaplar bo'lmaydi. Ko'rishlaring mumkin mana. Свежий xohlasangiz ko'tarib qo'ysangiz bo'ladi, xohlasangiz tushirib qo'ysangiz bo'ladi. Mana. Qilingan ekan. Ikkinchi qavatni ham ko'ramiz hozir. Endi ishga tushar ekan hali.